Avvalan bora assalomu alaykum aziz obunachilar. Hozirda tezkor bir xabar bilan oldinglarga chiqdik. Chilonzor tumanining ko'chasida bo'lib o'tgan bu mudhish hodisalardan bittasi bir yosh yigitni o'lishiga sabab bo'ldi. Ya'ni vafot etishiga sabab bo'ldi. Bu yo'l xavfsizlik qonuniga rioya qilmaganlik sababi bo'ladi deb o'ylayman, chunki gonka o'ynashgani haqida xabar berilmoqda. Albatta biz hozir batafsil o'rganib chiqamiz, chunki biz inspektorlardan so'rasak, albatta bular poyga o'ynashgan va poygani oqibati shu. Kaç tane kanik siz? Efek kus. Akbar atacağım. Bir zaman. Bu nasıl bir lan? Efek kus. Efek kus. Sana bak Rahman Bey. Rastel var. Ne oldu? Rastel de olur. Kunuz da o şey. Bir zaman. Bir zaman. Bir zaman. Bir zaman. Bir zaman. Bir 1999 yilgi yigitni joniga sababchi bo'lgan, ya'ni joni uzilishiga sababchi bo'lgan bu avtohalokatlardan birini oldida turibmiz. Albatta buni sizlarga chiqarishimizdan sabab bu sizlarni ogohlantirish va katta tezlikda yurmasligingizni ogohlantirib o'tamiz. Shu orada aziz obunachilar, keyin bu ko'chani bizga yana hozirda so'rasak, bu ko'cha Bunyodshoh ko'chasi ekan. Bu va servis karsini yonidagi ko'chalardan bittasi. Bu Chilonzor tumanida bo'lib o'tgan hodisalardan bittasi. Soat 9:50 chamasi 9:00 bu avtohalokat yuz bergan aziz obunachilar. Aytishlari bo'yicha bu yerda poyga ham bo'lmagan ekan, lekin ba'zilar aytishyapti poyga deb, lekin u o'zi mashinada boshqa inson bo'lmagan, faqatgina o'zi 99-yilgi yosh yigit mashinada tez harakat qilib kelayotgan bo'lgan va uni oldida katta gruzovoy mashinalar ham bo'lgan ekan. U mashina tez kelayotganligi uchun gruzovoy mashinalar yo'l bergan va u bola muvozanatni yo'qotib katta tezlikda shu daraxtga borib o'zini urgan. Daraxtga urilganda katta tezlikdagi mashina albatta ko'tarilib chekiga turib qoladi. Albatta mana hozir ko'ryapsiz, mashinani yuklashmoqda, lekin bola mashinani ichida o'zi yuragi urayotgan bo'lgan, lekin banisiga borganda bola hayotdan ko'z yumgan. Albatta shunday hodisalar bilan sizlar bilan Kamina Hamrakulov Murolam. Videorolik ostiga like bosib, qanchalar videorolikni tarqatishga bizga yordam beringlar, ogoh bo'linglar, albatta o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.